100 mingga nimalar xarid qilish mumkin? Maykali двойка lar 29 ming, futbolkalar 39 ming, ko'ylaklar 44 mingdan. 44 mingdan muslin тройка lar. Shlyapalar 19 mingdan boshlanadi. Kepkalar 39 mingdan boshlab. Qizaloqlar uchun двойка lar 54 ming. O'g'il bolalar uchun двойка lar 64 mingdan. Kichkintoy uchun oyoq kiyimlar 64 mingdan boshlab. Песочница lar 69 ming va 74 mingdan. 6 tasi bittada bo'lgan komplektlar esa 69 mingdan. 3 tasi bittada bo'lgan komplektlar 69 mingdan. 5 tasi bittada bo'lgan qizaloqlar to'plami 79 ming. Winnie Pooh двойка si 69 ming, shortikli двойка esa 74 ming. O'g'il bolalar uchun двойка lar 74 mingdan. Setkali двойка lar 79 ming. Тройка lar 89 mingdan. Kombinezon 74 ming. Sochiqlar to'plami 84 ming. To'rttasi bittada bo'lgan komplektlar esa 84 mingdan. Qizaloqlar uchun ko'ylaklar 79 ming, двойка lar esa 89 ming. Kombinezon 74 ming. Ko'ylaklar 79 mingdan. O'g'il bolalar uchun kombinezonlar 79 mingdan. Тройка lar 89 ming. Ushbu mahsulotlarning barchasi Fogi do'konlarida. Fogini topish uchun shunchaki xaritadan Fogi deb qidiring. Fogi siz va farzandingiz uchun qayg'uradi.